Yo, hammaga salom, do'stlar. Bek, bek, bek. Sizlar bilan yana men, Nurbek Adhamov va bizning mehmonimiz. Salom. Et chola. Bo'ldi, endi biz Minecraft o'ynaymiz. Voy, voy. Salom. Ko'tingni qiz. Mana mani uyim. Ko'tingni qisib o'tir. Kim? Ya. Yo'qol, yo'qol, yo'qol. Bir. O'yladi. Ha, de. Shunaqa. Aldo. Men boltam qani? Men boltam qani? Qaydan bilay? Cha, qurami? Yo'q, yo'qol, yo'qol. Boltam qani desa qurami? Olib kirib ketaman endi. Boltam qani? Ikkita qilich bo'lib menda. Boltani o'rniga qilich qo'yib qo'ydingmi? Onangning bilan yaxshi. Mana. Tavba qildim. Tavba qildim, tavba qildim, tavba qildim. Buni qilich zo'r ekan, mana. Yo'q, zo'r ekan. Mana. O'ldirib tashlayman hozir, keting qisib o'tir. Nima qilyapsan? Mazza qilyapman. Nima qilyapsan? Mazing. Ye, opam. Mazing. Seni o'ldirdim, ko'rmadingmi? O'lmayapsan. Tuchelu. Mazza ekan senga? Ha, mazza menga. Ma, o'sha ol. Narsamni olay, to'xta. To'xta, narsalarimni olay. Tashlavordim ularni. Bu menda tursin bittasi. Bular tasha. Bular meniki edi. Mana bittasi menda Yo'q, tursin. bular meniki. Topma, bittasi menda tursin. Bular hammasi meniki. Bittasi menda tursin buni. Bo'ldi, qoch, men narsamni olay. Bular meniki edi. Borib ketaver endi. Rami, qani? Meni qilchim qani? Uni tashlab ber, Rami. Bu menda turadimi bittasi bolta? Yo'q. Meniki. Tasha. Tak. Endi menda ikkitasi qoladi. Hammaga salom do'stlar. Bugun men sizlarga Toffedonni o'rgataman. Toffedonni bilasizlarmi nima qilishini? Bugun men mana shunaqa voy iskirt. Turga qol. Yo'q, ko'tingdan. Ha. Ey, qalamanglar. Bu yigit bitta asablari foydalab qo'ygan. Nima? E'tibor bermanglar. Nima? Nima? Bu qo'lga yetsa haromi. Nima deding? Nima deding? Hozir nima deding? Nima deding?